Assalomu alaykum akalar. Bugun 22 mart. Ramazondan Hayit bayramidan keyin ikkinchi kun ishlarni boshlaganmiz. Shunaqa to'rtta ham elektrichеский bo'lgan. Immer brendi bizga tegishli panellarimiz. Eko shaharlarga, gaz yo'q joylarga elektrichеский bilan ta'minlash uchun yaxshi. Ikkita katta ko'z bo'ladi. Bittasi ikkita kichkina. Bunda ham shunday ikkita katta, ikkita kichkinasidan bo'ladi. Ikkilari ancha baquvvat, temirli bo'ladi. Ishlashlari yaxshi. Bittasi metallический svet, bittasi qora. 1 yildan servisning garantiyalari bor. Kimlar kerak bo'lsa aytaverasizlar, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bularning narxi bo'lishini $90 dan qilib beramiz.